Assalomu alaykum aziz do'stlar, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Hozirgi dasturimizda olimlar ham tushuntirib bera olmayotgan, umuman dunyoda hech kim tushuntirib bera olmayotgan g'alati voqealar va sirlarni ko'rsatib beramiz. Bu video haqida o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Ba'zilari ko'rinishidan oddiydek tuyuladi, lekin unchalik ham oddiy emas. Qani, boshladik. Bu videolarga olimlar ham izoh bera olmayaptilar. Hammaga salom. Sodda odamlar nazarida dunyo juda oddiy tuzilgandek tuyuladi. Har qanday hodisaga oddiygina javob topish mumkin. Aslida esa bu olam juda ham murakkab tuzilgan. Unda sodir bo'layotgan voqealarga esa olimlar ham javob topa olmaydilar. Bugungi dasturimizda ana shunday videolar haqida ko'rsatamiz. Sirli mavjudot. Internet tarmoqlarida juda ham sirli ko'rinishga ega ikki jonivor tasvirlangan video juda tez fursatda tarqalib ketdi. Videoda qanday jonivor tasvirlangani borasidagi bahslar haligacha davom etmoqda. Kimlardir esa bu jonivorlarni o'zga sayyoradan kelib qolganini taxmin qilishmoqda. Sizcha, bu jonivorlar haqida qanday fikrdasiz? Ko'zlariga nima bo'ldi? Mana bu qanday jonivor ekan? Ha, albatta, bu qurbaqa. Lekin uning ko'zlariga qanday jonivor kirib oldi ekan? Bu juda ham dahshatli video, to'g'rimi? Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizning sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va me'da xurtlarini yo'qotib 10-15 kilogramga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdog' va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kilogramga ozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Harakatdagi osmonopar bino. Nafaqat tabiat, balki odamlar ham mo'jizaviy narsalarni yarata oladilar. Doimiy tarzda o'z shaklini o'zgartirib turadigan osmonopar binoni tasavvur qila olasizmi? Bu binoni haqiqat ekaniga odam ishongisi kelmaydi. Video tasvirlangan bino 80 qavatlik bo'lib, har bir qavati 360 gradusga aylana olar ekan. Bino qayerda joylashganini esa sir saqlashmoqda. Eksperiment. Bu turdagi tajribalarga har kim ham rozilik bildiravermaydi. Uni tanasidan elektr toki o'tmoqda. U hatto chiroqni ham yoqmoqda. Buni qanday izohlash mumkin? Bu qizda mo'jizaviy kuch bormikin, balki fiziklar bu jumboqqa javob toparlar. Osmondagi suv quvuri. Balki yaqin kelajakda yomg'irlar ham kerakli joyga kerakli vaqtda maxsus quvurlar orqali yog'iladigan bo'lar. Balki bunday kranlar ixtiro qilingandir. Bu video aql bovar qilmasdek tuyuladi, lekin bunday quvur haqiqatan ham mavjud. Bizni fikrimizcha bu noodatiy shakldagi favvora bo'lsa kerak. Bu favvora qayerda va qay tarzda ishlashini bilsangiz, bu haqida albatta kommentariyada yozib qoldiring. Juft samolyot. Mana bu samolyotga bir qarang. Hech bunaqasini ko'rmagansiz. Xuddi ikki samolyotni bir-biriga yopishtirib qo'ygandek. Bu qanday uchish kemasi bo'ldi ekan? Kim javob bera oladi? Sayyordagi robot. Zamonaviy texnologiyalar shiddat bilan rivojlanmoqda. Ko'p sohalarda robotlardan keng qo'llanilmoqda, lekin ularni ko'chada uchratishga hali sal ertaroq. Mana bu kadrlarga qarab, bu kunlar kelishiga juda ham oz fursat qolganiga amin bo'lasiz. Yaqin kelajakda robotlarni hamma yoqda ko'rish mumkin bo'ladi. Android ayol. Robot Sofiya haqida eshitgan bo'lishingiz aniq. Bu robot odamga juda ham o'xshab ketar ekan. Lekin Tokiodagi PlayStation 4 ko'rgazmasida Android ayol robotini havola qilishdi. Bu robot oddiy odamga juda ham o'xshab ketadi. Bu robot Android 7000. U siz va bizga juda ham o'xshab ketadi. Lekin ko'pchilik bu robot emas, oddiy ayol robotga o'xshab harakatlanmoqda deb aytishmoqda. Bu so'zlar robot yaratuvchilariga juda ham g'ururlantirdi. Agarda haqiqatan ham robot bo'lsa, albatta.
Trans holatidagi mushuk. Bir odam ikkinchi bir odamni gipnoz holatiga tushira olishi haqida hammamiz eshitganmiz. Lekin mushuklar gipnoz holatiga tushishi haqida umuman eshitmaganimiz aniq. Bu mushukka nima bo'ldi ekan? Balki u juda ham qiziq bir narsani ko'rib qoldimikan? Telefon butkasi. Telefon butkasida telefon turishi lozim. Akvarium baliqlar emas. Bu qanday butka bo'ldi ekan? Bu g'ayrioddiy qurilma qayerda joylashgan ekan? Eng baland haykal. Yer kurrasi shiddat bilan rivojlanib bormoqda. Kechagina haqiqat bo'lgan narsaga ertaga yolg'onga aylanishi oddiy holga aylanib qoldi. Masalan, bir savolimga javob beringchi. Hozirda eng baland haykal qayerda joylashgan? Siz bu haykalni ekranlaringizda ko'rib turibsiz, lekin bu inson kim ekanini bilmaysiz. Yer yorilmoqda. Yer yorilmoqda degan gaplarni eshitgan bo'lishingiz aniq. Bu yoriqlar qayerda paydo bo'lganini bilasizmi? Nima sababdan yorilyapti ekan? Yanada ko'proq qiziqarli ma'lumotlarni bilishni xohlaysizmi? Unda kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosishni unutmang. O'z fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldiring.